الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمام شرم العلي حنفي رضي الله عنه نور الإزاق كتاب لرن أورغانشت دوام إتمز 7-chi darsimizni boshlashdan avval 6-chi darsimizni qisqacha qaytarib olamiz. 6-chi darsda tahoratning qismlarini zikr qilib o'tgan edik. Tahorat birinchisi farz. Tahorat qilish farz bo'lgan narsalar. Namoz o'qishlikka nafil bo'lsa ham yoki janoza namoziga yoki tilovat sajdasiga, ya'niki sajda oyatini o'qigandan keyin sajda qilishlik uchun Qur'on Karimni ushlashlik yoki bir joyda oyat yozilgan bo'lsa ham uni qo'l bilan ushlashlik uchun tahorat olishlik farz dedik. Ikkinchi qism tahorat olishlik vojib narsalar u Ka'baning atrofida tavof qilish uchun. Uchinchi qism bu tahorat olish mandub bo'lgan narsalar deb uyqudan avval tahorat qilishlik, undan uyg'onganda va tahoratga bardavom bo'lishlik uchun, tahorat ustiga tahorat olishlik uchun, g'iybat, yolg'on, chaqimchilik va har bir xato gunoh qilgandan keyin, she'r aytilgandan keyin, ya'ni she'r o'qilgandan keyin, namozdan tashqarida qahqaha otib kulgandan keyin, mayitni yuvgandan va uni ko'targandan so'ng, har bir namozning vaqtiga junub, ya'ni har bir namozning vaqtiga tahorati bo'lsa ham namoz vaqtiga tahorat qilishlik va junublik g'usulidan oldin, g'usul qilishdan oldin tahorat qilishlik. Yoki junub kishi taom yeyishni iroda qilsa, yoki suv ichsa, yoki uxlash, yoki yana qaytadan jimo qilishga kirishadigan bo'lsa, undan oldin tahorat olishligi, yoki inson g'azabi kelganda tahorat qilishligi, Qur'onni ushlamasdan tilovat qilishlik uchun, ya'ni yoddan o'qish yoki bir narsani ko'rib o'qishlik. Hadis o'qish, uni rivoyat qilish, ilm o'rganish, azon aytish, iqomat aytish, xutba qilish va Nabiy sallallohu alayhi vasallamni ziyoratlariga borishda, Arofatda turishga, Safo Marvoning orasida yurishga va tuya go'shtini yegandan so'ng va ulamolarning xilofidan chiqishlik uchun, masalan, ayolni ushlasa deganda tahorat qilishlik, bular hammasi mandub qismiga kiradi deb o'tdik. Bismillahirrohmanirrohim. Faslun fi nawaqidil wudu. Yanqudul wudu'a 12 shay'an. ما خرج من السبيلين إلا ريح القبول في الأصح وينقضه ولادة من غير رؤية دم ونجاسة سائلة من غيرهما كدم وقيح وقيء طعام أو ماء أو علق أو مرة إذا ملأ الفم وهو ما لا ينطبق عليه الفم إلا بالتكلف على الأصح ويجمع المتفرق القيء إذا اتحد سببه ودم غلب على البزاق أو سواه ونوم لم تتمكن فيه المقعدة من الأرض وارتفاع مقعدة نائم قبل انتباهه وإن لم يسقط في الظاهر وإغماء وجنون وسكر وقهقهة بالغ يقظان في صلاة ذات ركوع وسجود ولو تعمد الخروج بها من الصلاة ومس فرج بذكر منتصب بلا حائلين تهارتن بزوجة ناسلر 12 narsa tahoratni buzadi. Ikki yo'ldan chiqqan narsa, ya'niki bavul va g'oyit. Insonning axlati. To'g'ri qavlga ko'ra, old avratning yeli bundan mustasno. Ya'niki old avratdan yel havo chiqadigan bo'lsa, ba'zi holatlarda kam holatda chiqadi. U tahoratni sindirmas ekan. Xo'p, ikkinchi narsa tahoratni sindiradigan qon ko'rmay tug'ishlik. Ayol kishilar ba'zi holatlarda ayol kishi tuqqanda qon kelmaydi. Uchinchisi, ikki yo'ldan boshqa joydan insonning badanidan oqqan qon va yiring kabi najosat ham nima qiladi? Tahoratni sindiradi. Og'iz to'lib taom, suv yoki qotib qolgan qon yoki safro qayt qilish ham tahoratni sindiradi. Og'iz to'lib deganimizda takallufsiz uni yopib tura olmaslik holati. Shunda og'iz to'lib qusdi deyiladi. Ya'niki oddiy holatda sal qusqisi kelsa, shuni ushlab turishni imkoni bo'lsa, u to'lib qusdi deyilmaydi. Qusuqning sababi bir bo'lsa, bir necha martasini jamlanadi. Ya'niki bir kishi uzilib-uzilib 3 marotaba
chiqdi va hammasining sababi bir illatdan edi. Deylik, oshqozondagi buzilishdan. Shuni hammasini jamlansa, og'iz to'lib qusilgan miqdordagi qusga chiqqan bo'lsa, bu nima bo'ladi? Tahoratni singan hukmini oladi. Tupukka g'olib kelgan, ya'ni tupukni qizartirgan yoki unga teng bo'lgan, ya'ni tupukka so'lak aralashgan holatda ikkalasi teng kelsa pushti rangda bo'ladi taxminan. Shunda teng keldi deyiladi. Bunda ham nima bo'ladi? Tahorat sinadi. Endi qon tupukka g'olib keldi degan holatimizda tupukning rangi nima bo'ladi? Qizarib ketadi. Bunda ham tahorat sinadi. Maqad yerga o'rnamagan holda uxlashlik. Ya'ni insonni ort qismi yerga to'liq xotirjam o'tirib olmagan holda uxlashlik. Sahih qavlga ko'ra uyg'onishidan oldin maqadi yerdan ko'tarilgan kishining ham oxirigacha yotib qolmasa ham nima bo'ladi? Tahorati sinadi. Xushidan ketishlik yoki jinni bo'lishlik. Ya'niki bir inson mubtalo bo'lib, ba'zi paytda aqlidan ayrilib turadigan bo'lsa, o'zi sog'lom turgan paytida tahorat qilgan bo'lsa, ana undan keyin bu kasallik kelib, yana o'sha jinni holatga tushib qoladigan bo'lsa, unda nima bo'ladi? Tahorati sinadi. Keyin mastlik. Balog'atga yetgan uyg'oq kishining ruku sajdali, ya'ni to'li to'kis namozda qahqahali kulishi ham tahoratni sindiradi. Agar shu namozni oxirida bo'lib turib, shu qahqahasi bilan namozdan chiqib ketaman deb niyat qilgan bo'lsa ham. Shu qahqahasi sababli nima bo'ladi? Tahorati sinadi deb hukm beramiz. Uyg'oq zakar bilan farzga kiyimsiz holda tegish ham nima tahoratni sindiradi. Faslun fi ma la yanqudul wudu. Asharatu ashiya la tanqudul wudu. Zuhur damin lam yasil an mahallihi va suqut lahmin min ghayri sayalan damin kal arqil madani alladhi yuqalu lahu rushta. Va khuruju dudatin min jurhin wa udhunin wa anfin. Wa massu zakarin wa massu imra'atin. وقيء لا يملأ الفم وقيء بلغم ولو كثيرا وتمايل نائم احتمل زوال مقعدته ونوم متمكن ولو مستندا إلى شيء لو أزيل سقط على الظاهر فيهما ونوم مصل ولو راكعا أو ساجدا على جهة السنة والله الموفق تهارتنا بزميد كان نرسلها 10 narsa tahoratni buzmaydi. Tanada joydan oqmagan qonni ko'rinishi. Ya'niki bir joy kesildi va shu yer qizarib qoldi. U terini tashqarisiga chiqib, tahorat qilishda yuvishlik farz bo'lgan qismiga o'tmagan holida zohir bo'lib ko'rinib qoldi. Oqmagan qon hisoblanadi. Bu nima qiladi? Tahoratni buzmaydi. Qon oqmay, forchada rushta deyiladigan teriga o'xshash go'shtni tushishligi badanning bir qismidan. Yara, quloq va burundan qurib chiqishligi, zakarni ushlashlik, ayol kishini ushlashlik, og'iz to'lmay qusish, balg'am qusish agar ko'p bo'lsa ham, maqadi ko'tarilishi ehtimoli bo'lgan uxlayotgan odamning tebranishi, ya'niki mustahkam holatida o'tirib olgan kishi uyqusida tebranib turibdi, lekin nima bo'ldi? Og'anib ketmadi. Bu odamni ham tahorati nima bo'ladi? Tebranishi sababidan sinmaydi. Yuqorida zikr qilganimizdek, maqadi yerdan uzilsa, to'liligicha yiqilib qolmasa ham unda tahorati sinadi dedik. Bu yerda tebranishning o'zi sindirmaydi tahoratni deyildi. Yerga o'rnashib uxlash agar shu inson bir narsaga suyanib uxlayotgan bo'lsa, devorgami yoki bir narsaga, u narsani olib tashlansa, u yotib qoladigan holatida bo'lsa ham, o'rnashib uxlayotgan holida tahorati sinmaydi. Namoz o'quvchining uxlashi sunnatga muvofiq hay'atda ruku va sajda holatida bo'lsa ham, nima bo'ladi? Tahoratni sindirmaydi. Ya'niki tahorati tik turgan namozda tik turgan holatida yoki ruku holatida yoki sajda holatida sunnatda qanday hay'at keltirilgan bo'lsa, o'sha hay'atdan chiqib ketmasdan
qandaydir ko'zi ilinib qoladigan bo'lsa, bu odam to'liq uxladi degan hukmni berilmaydi. Shuning uchun nima bo'ladi? Uning tahorati sinmaydi. Chunki tashqaridagi holatni e'tiboridan uzilmagan holatda bo'ladi. Shu bilan 7-chi darsimizga nihoya yasaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.